Assalomu alaykum, hurmat talabalar. Sizlar bilan video siklimizning keyingi domiga keldik. Bugungi sizlar bilan 4-chi mavzuni o'tamiz. Hurmat talabalar, birinchi boshqarish fanidan bugungi rejamizdagi savolimiz, ya'ni ko'rib chiqilgan mavzumiz brendni loyihalashtirish bosqichlari, brendning tarkibiy qismlari. Hurmat talabalar, ya'ni bizani oldingi darslarda o'tgan an'ana bo'yicha sizlarni rejalar bilan tanishtirib chiqaman. Bugungi ko'rib chiqqan 4 mavzumiz bo'yicha 4 ta reja bor. Bular brendning aynan o'xshashligi, brendning tarkib qismlari, ya'ni atributlari, 3-chi rejamiz tovar belgilarining tavsifi va 4-chi rejamiz rang brendining tarkibiy qismidir. Ya'ni bizlar bu yerda brendga berilgan ranglarni ham ko'rib chiqamiz. Sababi bu ranglar ham brendning qanaqa falsafasi va nima bilan assotsiatsiya qilingan belgilarning bittasi. Hurmatli talabalar, mana tavsiya etilgan adabiyotlar ro'yxati, bular bilan oldingi darslarda sizlar tanishib chiqqansizlar. Bizda xorijda chop etilgan, MDHlarda chop etilgan, O'zbekistonda chop etilgan adabiyotlar, darsliklar o'quv qo'llanmalar sizlarga tavsiya etilgan. Bular hammasi mana oldingi darslarda aytganimdek, o'zimizning axborot resurs markazida mavjud. Undan tashqari, bu yerdagi adabiyotlar o'zimizni professor o'qituvchi tomonidan chop etilgan o'quv qo'llanma darsliklarni platformaga joylashtirgan. Ulardan mustaqil tarzda o'rganib olishingiz mumkin. Qo'shimcha. Hurmatli talabalar, bo'lmasa bugungi darsimizni boshlaymiz. Ya'ni sizlarning e'tiborlaringizni bugun qaratmoqchiman brendning tarkib qismlari, ya'ni atributlari. Endi shu yerda ta'rif beradigan bo'lsak, nima u tarkib qismi, atributlar deganda brendning tarkib qismlari, e'tibor bilan qarasangiz, tovarga, ya'ni ishlab chiqargan tovaringizga yoki bo'lmasa xizmat ko'rsatishingizga daxldor bo'lgan tavsifnomalar to'plami. Ya'ni bu degani, siz ishlab chiqarayotgan tovaringiz to'g'risida butun ma'lumotlar mana shu atributda bo'lishi mumkin. Xo'p, bu qanaqa ma'lumotnomalar? Bular odatda brend atributlariga, ya'ni tarkib qismlariga qatoriga tovarning tashqi ko'rinishi, qanaqa o'ram olgan upakovkasi, uning tavsifnomalari, brendning nomi, ya'ni qanaqa nomlanishi va hokazolar kiritiladi. Endi xo'p, brend nomi degani nima? Brend nomi shunday element bo'lish kerakki, biron bir brend unsiz bo'la olmaydi. Ya'ni brend nomi boshqa brendlardan, ya'ni raqobatchilardan ajralib turishi. Biz oldingi darslarda ham aytgandik, brend deganda ajralib turishi, ya'ni xaridorlar sizlarni ishlab chiqargan tovarlaringizni, ya'ni ishlab chiqargan mahsulotlaringizni boshqa brendlardan, boshqa tovarlardan ajrata bila olish kerak. Demak, bu nima degani? Bu brend haqida birinchi bo'lib olinadigan va uning birinchi tasavvuri shakllanishi kerak. Demak, bu degani, ya'ni sizning ishlab chiqargan mahsulotingizning brend nomi shunaqa xaridorlarda yaxshi ijobiy tasavvurga ega bo'lishi kerak, assotsiatsiya bo'lishi kerak. Hozir buni yana bir chuqurroq ko'rib chiqamiz, hurmatli talabalar. Xo'p, brend nomini ishlab chiqishda 3 ta asosiy talablar guruhini hisobga olinadi. Bular: brendning nomi, ya'ni e'tibor beringlar, qisqa va sig'imli bo'lishi kerak. Keyingisi, marka nomi ishlatilishi bo'yicha raqobatchilarning marka nomlaridan farq qilish kerak. Ya'ni mijozning quloqiga borayotganda, uni tasavvur qilayotganda, ishlayotganda boshqa brend raqobatchi brendlardan, boshqa markalardan ajralib turishi kerak nomi ishlatilishida. Keyingisi, marka nomi imanastanar, ya'ni ijobiy, yaxshi fikrlarga, yaxshi tasavvurga ega bo'lishi kerak. Va oxirgisi, brend nomi bosma nomlardan oson o'qilishi kerak. Ya'ni ko'rayotganda brend nomi juda uzun bo'lishi kerak emas. Mana aytganimizda marka nomi, brend nomi qisqa, sig'imli degani mana shu 4-chisiga ham to'g'ri keladi. Ya'ni o'qiyotganingizda, eshitayotganingizda qisqa va lo'nda bo'lishi kerak. Ya'ni eshitganda tezroq anglab olish uchun. Xo'p. Mazmunga oid talablar bor. Bular: joylashtirish asosiy g'oyasi, raqobatchidan asosiy farqi, ya'ni nomlanishida. Keyingisi, iste'molchi oladigan asosiy foydadagi afzallik. Sizni ishlab chiqarayotgan mahsulotingizdan umuman shu brendni ishlatayotganda qanaqa foyda, afzalliklar bor. Yana 4-chisini ko'rib chiqadigan tovar sifatining yuqoriligi yoki xizmat ko'rsatish darajasi yuqori dalolat berishga. Keyingisi, iste'molchilar nuqtai nazaridan brendning asosiy qiymati. Ya'ni iste'molchilarning, bunga bitta misol keltirmoqchiman, hurmatli talaba. Mana ko'pincha hozir sizlar ham o'zlaringizdan e'tibor berasizlar, eng katta raqobatchilar bor. O'zi Transmilliy korporatsiyadan ko'radigan, ya'ni bir brend egalarini ko'radigan bo'lsangizlar, har bir korporatsiya o'zi bilan raqobat qilayotganda boshqa raqobatchilarga ustunlik ega bo'lishga harakat qiladi. Misol uchun Apple kompaniyasi, Samsung kompaniyasi bizga ko'proq misol keltira olamiz, sababi ulardan ikkalasi bir xil mahsulot ishlab chiqariladi, bir xil bozorlarda bir-birini juda kuchli raqobat qiladilar. Shu mashhur raqobat qilayotganlarda ko'p, misol uchun Osiyo davlatlarida e'tibor bergan bo'lsangizlar, Osiyo davlatlarida
İstimolchilarning nuqtai nazaridan brendning asosiy qiymati ko'pincha Samsung kompaniyalari, Samsung mahsulotlariga e'tibor beriladi. Yevropa, Shimoliy Amerika bozorlarida o'zi uning asosiy raqobatchisi bo'lgan Apple kompaniyasi qiymati ko'proq yuqoriroq turadi. Buni marketolog tomonidan tadqiqotlarda isbotlangan. Hurmatli talabalar, keyingisi iste'molchilar turmush uslubi yoki darajasi va oxirgisi narx toifasi. Ya'ni davom ettiramiz hurmatli talabalar. Endi bilasiz, hozir nomlar sloganiga ham e'tibor beramiz. Ya'ni nomini hozir ko'rib chiqdik. Ya'ni nomi, brend nomi juda qisqa, lekin shu bilan birga juda katta ifodalarni bildirish kerak ekan. Endi ikkinchi slogan. Brand slogani. Savdo markasining nomi uning sloganiga ham, reklama markaziga ham kiritiladi. Endi korporativ slogan missiyasi. Nima degani? Firma falsafasini ifodalaydi. Men sizlarga oldingi darsda Nestle kompaniyasi misol keltirgan. Nestle kompaniyasi o'zini oila bilan assotsiatsiya qiladi. Ya'ni Nestle kompaniyasi oila uchun kerakli oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqaradi. Shuning uchun ham Nestle kompaniyasining ko'rinishini, logotipini ko'rganmiz, qushni uyasi, qush bolasini ovqatlantiradi. Ya'ni qanot qush bolasini o'ziga ona tarafından uni kerakli mahsulot berayotganligini ifodalaydi. Ya'ni oila bilan assotsiatsiya qiladi. Значит, korporativ slogan missiya degani firma falsafasini ifodalaydi. Endi buni misol uchun men bu yerda Coca-Cola kompaniyasini misol keltirdim, lekin masalan oldingi darsda misol keltirgan Nestle kompaniyasi ko'rsangizlar, o'zini oila bilan assotsiatsiya qiladi. Keyingisi opsion slogan rejalashtirilgan aksiyalar uchun maxsus ishlab chiqariladi. Keyingi slogan ishlab chiqarishdan oldin u qaysi tovar uchun yaratilishi tushunilishi zarur. Ya'ni kompaniya o'zining sloganini yaratayotganda birinchi to'g'ri tovar ishlab chiqariladi. Tovar ishlab chiqarilganda shu tovarni qaysi slogan bilan assotsiatsiya qilish kerak. Ya'ni potensial xaridorlar shu tovarni ko'rganda yoki tovarni ko'rmay turib shu tovar, shu kompaniya sloganini ko'rsa, sloganini ko'rganda shu kompaniya qanaqa mahsulot ishlab chiqarishini o'zi potensial xaridorlarni tasavvurida bo'ladi. Ya'ni nima demoqchiman? Siz tovaringizni ularga ko'rsatmaganda, reklama qilayotganlaringizda tovarni ko'rmay turib, sloganini ko'rganda bu kompaniya qanaqa mahsulot ishlab chiqarganini o'zi xaridorlar bila oladi, iste'molchilar. Xo'p, yangi tovar. Yangi tovar uchun slogan maksimal axborot beradigan bo'lish kerak. Ya'ni men buni o'zbek davomi, ya'ni tovarni ko'rmay turib, sloganini ko'rgandan xaridor bilish kerak. Qanaqa bu tovar ishi? Qanaqa bu tovar nimaga ishlatiladi? Ya'ni slogan o'zida maksimal tovar to'g'risida ma'lumot beriladi. Xo'p, slogan yaratishda eng avvalo quyidagi axborotlarni tahlil qilish zarur. Slogan predmeti, ya'ni tovar, xizmat va uning raqobatchi ustunligi. Keyingisi, sloganning maqsadi sotuvchini sotuvni oshirish, taniqlikni ta'minlash va hokazolar. Va oxirgisi marketing kommunikatsiyasini tanlash. Ya'ni marketing kommunikatsiyasida reklamani qaysi turdan foydalanishga e'tibor beriladi. Hurmatli talabalar, endi biz logotipga o'tdik. Logotip atamasi Yunonchadan olingan bo'lib, bu atama asosan 19. asrning boshida paydo bo'lgan. Ya'ni buni ta'rif beradigan bo'lsa, harf terishni tezlatish uchun eng ko'p foydalanadigan 2 yoki undan ortiq harflardan iborat kichik bosma shakllarini anglatadi. Ya'ni keyinroq yaxlit bo'lgan bosma shaklida quyidagi manzillar, nomi yoki savdo markalari asoslanadi. Endi logotip ham kompaniya nomi va slogan kabi muhim tarkibiy qism hisoblanadi. U brendning qolgan barcha tarkibiy qismlarini bilan aniq bog'langan. Ya'ni kompaniya faoliyati uning tovar yoki xizmatlar bilan bog'liq ravishda tasavvurga ega bo'ladi. Endi qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, logotip ham shu kompaniya ko'rib turib, misol uchun qanaqa mahsulotligini ko'rish mumkin. Misol uchun, sizlar ko'rsangiz Mercedes brendini bilasizlar, Mercedes brendining logotipi qanaqaligini, BMW kompaniyasi logotipi qanaqaligini bilasizlar. Shu orqali sizlarga maksimal informatsiya beriladi. Endi logotip quyidagi tamoyillar asosida tashkil qilinishi lozim. E'tiboringizni qaratmoqchiman. Oddiylik, jalb etuvchilik, ya'ni logotip o'ziga ko'proq jalb qilish kerak. Oson o'qiladiganligi. Bu eng asosiy tamoyillar, ya'ni oddiylik, jalb qiluvchilik va oson o'qiladigan. Ya'ni qiyin logotip o'qishlar o'zini potensial xaridordan o'zini qochirish mumkin. Ya'ni xaridor o'qiyotganda eslab olish. Misol Samsung. Misol uchun Peugeot. Misol uchun Renault. Buni juda oson eslab qolishimiz mumkin.
Başka kampanyalar ki, mesela Gold Star diyen kampanya bugün. Aldın Kore Respublikası şu Gold Star diyen kampanya, hazır ki namı LG, rebranding oldu LG kan. Gold Star'ın uçuş mesela için kim geldi, kim buluş mümkün, telaffuz kıldı, kim buluş mümkün. LG asara bakıladı. Bana şu an, şurada katta itibar beriş gereği. Hop, üçüncü rece, ötü kurmak talabalı, tavar belgenin asad tavsifi. Yani, yakal tasvirlash uchun xizmat qiladigan tovarlar belgisi. Bular muayyan tasvirlar, masalan hayvonlar bo'lishi mumkin, qushlar bo'lishi mumkin, odamlar bo'lishi mumkin. Masalan, uchun qushlarni bizlar logotipida ko'rsatgan edim, bu Nestle kompaniyasining. Keyingisi. Birinchi rejaga jalb qilmoqchiman, hurmatli bu rang. Ya'ni qanaqa ranglar beriladi? Masalan, uchun har bir rang nimadir assotsiatsiya qiladi. E'tibor berib qaratinglar. Oq rang sovuq va toza rang. Yani tozalik ve soflik. Qora rang, oq rangga qarama-qarshi qo'yish. Mazkur rang sirli bo'lishi mumkin, maxfiylikni bildirishi mumkin. Keyingisi kulrang. Bu oq va qora rangning xislatlarini birlashtiradi. Hurmat talabalar, bugungi mavzumiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Qolgan ma'lumotlar hammasi platformadan bilib olishingiz mumkin.